hurmatli ota onalar 1 sinfga onlayn qabul davom etmoqda elektron qabul jarayonida yana bir bor qulaylik yaratildi elektron qabul amalga oshirilayotgan hududlarga chegaradosh hududlardan bo'sh o'rinlar bo'yicha umumiy o'rta ta'lim maktablarining 1 sinfiga qabul davom etadi buning uchun maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining may.maktab.uz saytida ro'yxatdan o'tish orqali onlayn qabul qilish jarayonidan o'tishlar mumkin ushbu yo'riqnomada my.maktab.uz us saytida ro'yxatdan o'tish bosqichlari ketma ketlikda ko'rsatib o'tilgan birinchi qadam asosiy oynadagi ro'yxatdan o'tish tugmasi bosiladi shaxsiy mobil raqam orqali ro'yxatdan o'tiladi ixtiyoriy parol o'ylab topiladi va maktab so'zi bilan kelgan sms kodni kiritish orqali ro'yxatdan o'tish tasdiqlanadi ekranda ochilgan ommaviy aferta qoidalari bilan tanishib chiqilgandan so'ng roziman tugmasi bilan tasdiqlanadi ikkinchi qadam navbatdagi sahifada fuqaroligi qatorida o'zbekiston fuqarosi tanlanadi va keyingisi tugmasi bosiladi shaxsiy ma'lumotlar sahifasida ariza to'ldiruvchining pasport ma'lumotlari to'ldirilgandan so'ng qidirish tugmasi bosiladi sahifaning manzil qismida ota onaning doimiy yashash manzili kelib chiqadi bunda pastki qatorda toshkent shahri va viloyat markazlaridan tashqari boshqa hududda istiqomat qiluvchilarga rozilik belgisi qo'yiladi va keyingisi tugmasi bosiladi uchinchi qadam navbatdagi sahifada hujjat turi qatoridan tug'ilganlik to'g'risida guvohnoma tanlanadi -da. qarindoshlik darajasi qatoridan ota ona yoki ota onaning o'rnini bosuvchi shaxslar belgilanadi tanlangan hujjat seriyasi va raqamlari tug'ilganlik sanasi kiritiladi hamda qidirish tugmasi bosiladi farzandning ismi sharifi to'liq avtomatik shaklda paydo bo'ladi ma'lumotlar tekshirib chiqilgandan so'ng qo'shish tugmasi keyin esa yakunlash tugmasi bosiladi to'rtinchi qadam keyingi sahifada mening arizalarim oynasi paydo bo'ladi unda birinchi sinfga qabul va maktabdan maktabga o'tkazish oynalari mavjud ushbu oynalardan birinchi sinfga qabul tanlanadi navbatdagi oynada birinchi sinfga qabul arizalari ochiladi bunda qo'shish tugmasi bosiladi 5 qadam ariza yaratish uchun yangi sahifa ochiladi farzand qatoridan bola tanlanadi ta'lim tili qatoridan ta'lim tili tanlanadi mikro hududdan tashqaridagi maktab qatorida doimiy yashash manzili kelib chiqadi ushbu qatorda istagan maktabi joylashgan shahar va tuman tanlanadi so'ngra maktab raqami tanlanib bo'sh o'rinlar soni tekshiriladi bo'sh o'rinlari mavjud bo'lsa saqlash tugmasi faollashadi va saqlash tugmasi bosiladi keyingi sahifada arizaning holati yangi bo'lib turadi va ushbu arizani yuborish shart bo'ladi yuborish tugmasi bosilganda takroriy ravishda maktab so'zi bilan tasdiqlash kodi keladi sms kod kiritilgan holda tasdiqlash tugmasi bosiladi ariza holati maktabga yuborildi so'zlariga o'zgardi arizada maktabga borish sanasi va vaqti ko'rsatib o'tilgan bo'ladi tanlangan maktabda arizalar soni umumiy o'rta ta'lim maktablarining qabul rejasiga yetgan taqdirda arizalar qabul qilish to'xtatiladi eslatib o'tamiz maktablarning birinchi sinfiga qabul jarayoni o'n beshinchi avgust kuni yakunlanadi onlayn qabul bo'yicha batafsil ma'lumotlarni yetmish bir kodi bilan ikki yuz uch nol yetti nol to'rt telefon raqami yoki telegram ijtimoiy tarmog'idagi kuchukcha my maktab quyi chiziq uz rasmiy kanali orqali bilib olishingiz mumkin